Uzoq kutilgan premyeralar. Milliy telekanali o'z muxlislariga bir yo'la ikkita ulkan sovg'ani hozirladi. Katta shov-shuvlarga sabab 2 mavsumli Baxt ovchisi seriali ijodkorlaridan navbatdagi loyiha Alfons Baxt ovchisi 3 seriali nihoyat efir yuzini ko'rishga tayyor. Bugungi o'zbek kinosining yog'duv baxsh yulduzlari Ulug'bek Qodirov, Sitora Farmonova, Shohrux Hamdamov, Aziza Nizamova, ustoz san'atkorlardan Ubaydulla Omon, Nodira Mahmudova kabi ijodkorlarni jamlagan ushbu serial 25-sentyabr soat 19:00 da dushanbadan jumagacha namoyish etila boshlaydi. Real voqealar asosida suratga olingan mazkur serial bugunning eng dolzarb, ayni paytda og'riqli muammolari haqida hikoya qiladi. Serial qaysi jihatlari bilan Baxt ovchisining davomi? Unda oldingi 2 mavsumdagi qaysi aktyorlarni ko'ramiz? 3-chi mavsumda qanday kutilmagan burilishlar bor? Hamma savollarga javobni Alfons Baxt ovchisi 3 serialidan topasiz. Nima bo'ldi? Pulim Nargishimimni qolib ketibdi-yu. Siz menga qarang, o'tirib turing, men shunday uyga borib kelaman. Xo'pmi? Tez, yaqin shu yerda darxonda turaman-ku, hozir kelaman. Yo'q, to'xting. Shart emas, meni yonimda bor. Bu safar men to'layman, xo'p? Ayo, unaqasi bo'lmaydi, nima deyapsiz? Hozir men og'aynimga qilaman. Yo'q, shoshmang, og'ayningizga qilmang. Bu safar men to'layman. Qanaqa bo'lar ekan endi? Menda hech qachon unaqa bo'lmaganda, qiz bola shu to'lasa g'alati-yu, yaxshi qiz, undan ko'ra o'tirib turing, borib kelaman hozir tez. Mayli, bir safar xo'p deng, bexijolat. Bo'pti, faqat qaytarish sharti bilan, xo'pmi? O'zi umrimda to'latmaganman qiz bolaga. Bo'ldi, xo'p, qaytarib berasiz. 958,000 bo'pti. 1 million berib yuboring, chiviy bo'ladi bolaga. Xursand bo'ladi-da. Men har doim chiviy tashlab ketaman, 100,000, 200,000. Shunaqa. Juda ham mehribonsiz-da. Baxta o'tsak keladigan bo'lsak, bu umuman avvalgi 2 mavsumdan farq qiladi. Alfonslar. Agar bilsangiz, o'zbek mediasida hali bunaqa mavzu olib chiqilmadi. To'g'ri, kinolarning ichida, seriallarning ichida bu kichkina qahramon bo'lib ma'lum bir rolni ko'rsatib berishga harakat qilishgan, lekin aynan urg'u fokus shu Alfonslarga qaratilgan serial hali yo'q. Bizning o'zbek xalqi juda ishonuvchan, sodda xalq. Shuningdek, bilasizmi, mana shunaqalarni ko'rsatsangiz ekranda o'zbeklarning orasida yo'q bunaqalar deydi. Chet elda bordi, qattandir bor o'zbeklarning orasida. Hozirgi ayni paytda juda ham ko'payib borayotgan holat bu. Ming afsuski, nima desam ekan, haqiqiy o'zbeklarga mos oriyatli yigitlar ko'p, lekin bugungi kunda shu toifani 20 yigitlarni 100% deb oladigan bo'lsak, 20%ini deyarli shunaqa toifadagi yigitlar tashkil qilyapti. Va nima uchun aynan mana shu mavzuga qo'l urdingiz deganini savolini beradigan bo'lsangiz, men o'zim shu show biznesi ichida yurib ko'rdim shularni. Birga muloqot qildim, ularning xila nayranglarini o'rgandim. Avvalambor asar yozishdan oldin men ba'zi yig'aman. Ular qanaq qilib boy ayollarga mulozamat qilishini, ularni ko'ylini olishga harakat qilishini, hammasini ba'zani yig'ib bo'lganimdan keyin asarga o'tiramanki, asari ichi bo'sh bo'lib qolmasligi kerak. Har bitta epizod bir-biriga bog'langan bo'lishi kerak. Har bitta voqeani asoslab berishimiz kerak. Agar shunaqa yozmasangiz, undan ko'ra yozmay qo'ya qolganingiz yaxshi-da. Yolg'on gapiradigan odamlar ko'zni u yoqqa, bu yoqqa olib qochadi. Dadajon, balki sizdan hayajonlangandir, a? Bu teleserialda butun jamoa professional. Chunki men ishlayotgan avvalambor kadr ortidagi insonlardan boshlaylik. 20 yildan ortiq tajribaga ega insonlar. Operatorlar, ikkinchi rejissyor, juda ham katta tajribali, omadli serial chiqargan insonlar bilan ishlayapman. Endi kadrdagi insonlar. Men agar o'zingiz guvohi bo'ldingiz, bir dona ham bizda konfet yo'q. Men bundan juda ham xursandman. Bu degani kinoda rivojlanish boshlandi. Rivojlanishga ilk qadamlar qo'yildi. Yaxshilikka qarab ketyapmiz. Chunki konfetlar kinoni saviyasini juda ham ko'p tushirib ketdi. Juda ham ko'p ijro. Bilasizmi, mana bugungi kunda biz 18 epizod 20 tagacha olyapmiz. Chunki professional ishlayapti. Jamoa professional. Bu degani bitta katta epizodga o'zi 1 soat, 1,5 soat ketadigan mo'ljal.
Lekin professional bilan mana svet qo'yishlar, kamera kadr qo'yishlar uzoqi 25-30 minut, eng kattasida. Bo'lmasam 10 minutda, 10 daqiqada olyapmiz. Va professional aktyorlar elimiz sog'ingan aktyorlar bu yerda. Har bir partnyor kelayotgan, hattoki epizod roliga ham aktyor, aktrisalar o'ynayapti. Eshikdan kirib kelib, "Vau, vau, vau" bo'lyapti va har bir ish jarayon a'lo kayfiyatda o'tyapti. Chunki partnyoringiz his qilib sizga bera olsa, o'sha mavzuni siz his qilib unga javob qaytara olasiz. Bu degani tomoshabin his qiladi bu sahnani va filmni. Shuning uchun Ubaydulla Omon, Ulug'bek Qodirov, Shohrux Hamdamov, menimcha Ulug'bek Qodirov ko'pchilik sog'ingan, Ubaydulla Omon ustozimizni ko'pchilik sog'ingan va bu film omad tilayman eng avvalo va lekin bir narsani ayta olamanki, tomoshabinlar yuragidan joy oladi va ikkinchi mavsumni talab qilishadi. Jonim, siz qanaqa yashayman? Yana yoshini topib olib, meni esdan chiqarib yubormaysan. O'sha 10 ta yoshi siz o'rningizni bosa olmaydi. To'g'ri aytasan. Gap yoshda emas, gap muhabbatda. Endi partnyorimga keladigan bo'lsak, to'g'risi men ham u aktrisamizni tanimagandim. Birinchi rejissyorimiz mana shu sizni partnyoringiz deb ko'rsatganlarida biroz kiranishlar, keyin cho'chish ham bo'ldi, chunki partnyoringiz yaxshi bo'lmasa, siz o'zingiz ham aktyorskingizni chiqarishingiz qiyinroq bo'ladi. Lekin o'sha birinchi syomka kunidan yoki rejissyor zadachasi bilanmi yoki o'zlarining mahoratlari zo'rligidanmi birinchi syomka kunidan biz yaxshi chiqib ketdik. Ну, ssenariy bo'yicha biroz g'alati bo'ldi, bir-birimizga gapirishlar, ssenariydagi so'zlar endi baribir yosh katta ayol o'zimni biroz noqulay his qildim-ku, lekin bu ishimiz-ku degan narsa ma'lumotimda o'sha narsa xotirjamlik berib turdi. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Nima qilganing bu? Ha? Peshonamga lo'q deb yozib qo'yibdimi? Boy qizman, kompaniyalarim bor, tur firmalarim bor, bizning oilamizga tegishli. Nima deganing bu? Kimga kerak bunaqa spektakl? Ha? Instagramda meni qo'yib olgan rasmlaringiz o'rtog'ingizning uyi ekan-ku? Shunaqami? Sendan so'rayapman, shunaqami? O'zingni uyimida yoki yo'q? Husnora juda ham xushchaqchaq qiz, lekin juda oddiy oiladan. Ota-onasi butun umr mehnat qilib, o'qib, o'z kuchi bilan farzandlarini ko'taradi. Husnoraning yana bitta singlisi bor. Singlisi juda farqli ravishda har doim kitobdan bosh ko'tarilmaydi, har doim o'qishda, institutga kirmoqchi bo'ladi. Husnora esa faqat shu Instagram bilan ovora, Instagramdagi yolg'on hayot bilan. Hozirgi zamonda juda ham ommaga chiqqan bu narsa, bu muammo. Hamma Instagramda qanaqadir chiroyli hayot ko'rsatgisi keladi, yo'q narsalarni ham ko'rsatgisi keladi, qandaydir yolg'on hayot. Va shu yolg'on hayotga ishongandan keyin bu insonning o'zi qiynalib qoladi oddiy hayotda keyin. Va bu juda ham hozir ommaga chiqqan muammo deb o'ylayman. Shu bois Husnora ham aynan shunaqa muammoga duch kelgan. Juda ham chiroyli Instagramga ega, har doim restoranlarga borib, koshki insonlar bilmaydiki, bu yerda ota-onasining mehnati orqada turgan, chet ellarda ishlashi ota-onasining farzandi deb. Shu bois shunaqa qiz. Yomon deb ham bo'lmaydi, lekin shu sal yo'llari noto'g'ri, orzulari menimcha. Milliy telekanalida ishlab chiqarilayotgan seriallarning sifatini oshirish va rang-barangligini ta'minlash yo'lida ko'plab ijodiy izlanishlar amalga oshirilmoqda. Ijodiy tajriba esa navbatdagi yangilik. Qaqnus serialida sinab ko'rildi. Dunyo serial sanoatida eng yirik va daromadli loyihalari, boshqa davlatlarda asarlari sotilishi bo'yicha peshqadam Turkiya tajribasiga murojaat qilindi. Turkiyada suratga olingan va muvaffaqiyat qozongan bir qator seriallar ssenariysi muallifi Mustafa Yerdem ilk bor o'zbek ijodkorlari uchun ssenariy yozdi.
Qaqnus ba ayni mana shu ssenariy asosida tasvirga olinmoqda. Ushbu serial bugungi o'zbek kinosining yosh va chaqnoq yulduzlarini o'ziga jamlagani bilan ham ajralib turadi. Katta oila va undagi muammolar orqali ayollar xarakteridagi eng nozik jihatlar mahoratli ochib berilgan. Butun oilaning bor g'am tashvishini yolg'iz boshi bilan ko'targan, ularga qarshi kurashib yashayotgan ayol asar bosh qahramoni. O'g'li boshqa ayolga uylanib, tashlab ketgan sobiq qaynonasiga, sevgisidan ayrilgan, o'limini kutib yashayotgan singlisiga, voyaga yetib katta hayotga qadam qo'ygan ikki qiziga birday g'amxo'rlik qilib umr kechirayotgan ayol boshqalar nazdida kuchli, har qanday sinovga bardoshli, ammo uning ham ming bo'lakka bo'linib ketgan yuragi dardga to'la. Ayolni esa eshita oladigan birgina inson yo'q. Serialni tomosha qilarkan siz uni yaxshi ko'rib qolasiz, hamdard bo'lasiz. O'z oila a'zoyingizday qabul qilasiz. Xullas, premyera vaqti aniq. Ertaga soat 21:21 da. Film shunaqa. Nima qiling? Bir ishga kirishdimmi? Oxirgacha yetkazmasdan qo'ya olmayman. Albatta buni ham tayyorga yetaman. Qaysarman dey? Personajimni juda ham yaxshi ko'raman, hozirgi personajimni, chunki qo'ldan kelgancha odamlarga yordam beradi. Qolaversa, mart inson, bilimga chanqoq va o'zini dunyoqarashiga ega inson men personajim. Shu, uni qolganini endi tomoshabinlar serial vaqtida ko'rib olishadi. Men o'zimga o'zim baho bermoqchiman. Aliya, nima qilyapsan bir o'zing? O'zim shunchaki o'tirdim. Yur, biz bilan o'tirasan. Bitta o'zing bu yerda nima qilasan? Mayli opa, o'zingiz o'tiraveringlar, yaxshi o'tiribman shu yerda. Tushunmadim. Nima bo'ldi senga? Tinchlikmi? Yo, etbeting og'riyaptimi? Hech narsa. Nima deganingiz bu? Hammasi yaxshi. Aniqmi? Qaqnus seriali. Turk ssenaristidan o'zbekcha yondashuv desak ham adashmagan bo'lamiz. Chunki bu yerda voqealar ketma-ketligi voqealar rivoji bizning o'zbekchiligimizdan kelib chiqqan holda yozilgan. Men ssenariyni o'qiganimda men o'zimni obrazimda bir koreys personajini ko'rdim. Shuning uchun menga yoqdi bu qiz Aliya ismli personaj. Juda ham yaxshi qiz, lekin o'zini yerga urdirib qo'ymaydi birovlarga. Qaytib kelganingiz bilan tabriklayman. Mahallani sog'ingan ko'rinasiz. Lekin meni qarshimdan chiqmang. Sizni ko'rishni xohlamayman. Agar seni ranjitgan bo'lsam, kechir meni Aliya. Xullas, meni uyda kutib qolishdi. Ketishim kerak. Qiyinchilikni aynan shu bosh qahramon sifatida o'ynayotganim biroz qiyinchilik tug'diryapti. Qahramonim tabiati sevgan insonini orasida qanaqadir kelishmovchiliklar orasida qolib ketadi. Ya'ni aytaylik sevgan qizi. Uni oldingi muhabbatiga ham yetisha olmaydi, ham keyinchalik hayotida uchratgan qiziga ham yetish borasida, u bilan keyinchalik hayotini davom ettirish borasida ham muammolarga duch keladi. Qahramon haqida endi ayta oladiganlar mana shu. Sobir Saidov debyutant birinchi roli ekan. Men to'g'risi boshida o'yladim, endi hamma birinchi rolida azgina hayajon, men o'zimda ham bo'lgan birinchi rolimda hammada hayajon bo'ladi, qanaqadir siqiqlik bo'ladi deb o'ylagandim, lekin juda ham tabiiy o'ynayapti. Yaxshi, qiynalmadim. Umuman qaytanga yaxshi, kadr ortida ham mana shu hammaga yordamini ayamaydigan yaxshi inson. Muhimi ko'ngli toza inson. O'sha yuzida ham, ko'zida ham bilinadi shu yaxshi insonligi. Aktyorskisi ham unaqa yomon emas. Uzugini hali ham qo'lingdan yechmabsan-ku. Baskash. Abdulloh ekansan jona uyimdan. Meni chaqir ketmayman. Agar bu gaplardan o'g'lim xabar topsa, bilasanmi nima bo'ladi? U meni hech qachon kechirmaydi, o'chor. O'g'ling uydami hali? Uyda yo'q. Yo'q. Jona dadam. Qo'y bor. Qo'y bo'lmay, yo'q. Hozir o'ylab ko'rsam, hash-pash bo'lib 9 oy bo'pti shu serialga qo'l urganimizga, chunki bu yerda qish faslini ham tomoshabinlarimiz ko'radi. Bahor, yoz va kuzga ham kirib keldik. Ozmuncha bo'pti ijodkorlarning mehnati yotibdi. Istab qolardim agar boshidan birinchi qismini ko'rib, kuzatib borsa albatta nima bo'layotganini o'sha serialga bir zumda kirib
va o'sha voqealar bilan chinvarchi bo'lib bog'lanib, o'sha hayot bilan yashab kela olishi ham mumkin bo'ladi tomoshabinlarimiz. O'ylaymanki, juda ham dinamikaga boy, voqealarga boy va bugungi kunda balki qaysidir inson o'zini aksini ko'rishi mumkin qahramonida. Balki boshida o'tayotgan qiyinchiliklar bilan to'qnashayotgan insonlar yechimini topolmayotganlar albatta bizni serialimizda o'sha o'xshash voqealarni ko'rib o'zida yechimini topolishi mumkin. Endi har bir serialda salbiy, ijobiy qahramonlar bo'ladi. Endi men ijodkorman, har xil rollarga qo'l uraman. Lekin bu yerdagi ijro etgan rollarim avvalgi ijro etgan rollarimga umuman qarama-qarshi va o'ylaymanki, shunisi bilan menga ham ijodkorga ham juda ham qiziqarli bo'ldi ishlashga va albatta juda hayajon bilan nasib qilsa ertaga dushanba kuni soat 21:21 da tomoshabinlarimiz aynan qahnusi birinchi qismini kuzatishi mumkin. Seni ko'rmayapman. Sen olib ketganing uchun. Qo'rqitmoqchimisan? Yaramaz. Tinch qo'y meni. Safiya. Mavsumning eng porloq premyeralari. Mana shu ikki serial voqealari, hayotiy xulosalari, siz u bizga o'xshash insonlarning iqrorlari bilan barchaga birday manzur bo'lishiga ishonamiz. Demak, premyeralarni o'tkazib yubormang. Unutmang, oldinda sizga ataganlarimiz mo'l.